O'g'il to'y. Labbay, dada. Boring, magazinga chiqib ikkita non olib keling. Xo'p. Qaytimiga nima olay? Hech nima olmang qaytimiga, qaytarib olib keling, xo'pmi? Xo'p. Aka, ikkita obini olib bering, keyin qaytimiga mohit olib bering, давление oshib ketadi. Yosh bola давление nima qiladi? Qanaqasidan? Yurtimnikida. Yo'q, non olmabman. Mana ikkita non. Qani qaytimi? Chanqab ketaverim, mohit olib ichib oldim. O'g'il to'y. Labbay. Boring, mana 10 mingiga ikkita non olib keling. Xo'p. O'tgan safar mana shunaqa holatda qaytimiga narsa olib bordi. To'xtang, o'g'il to'y, va keling. Labbay. Olib kel pulni. Mana. Boring, bitta non olib keling, yetadi. Boring. Xo'p. Qani non? Borsam non qolmabdi, issig'i 15 minutda keladi deyishdi. Ha, o'sha yerda 15 minut kutib turib, rulini olib kelmadingizmi? Kutib turdim o'sha yerda issiq non kelguncha quritni so'rab. Keyin non keldi. Endi nonga pul bersangiz yugurib borib olib kelaman.